Ulug' tilshunos olim Mahmud Kashg'ari Devoni lug'ati turkda o'zi asos qilib olgan adabiy tilni Haqoniya tili deb ataydi va bu tilni eng fasohatli til deb alayda ko'rsatib o'tadi. Qaraxoniylar davrida Qashqarni markaz qilgan keng rayon Haqoniya o'lkasi deb ataladi. Haqoniya tili degan atalg'u ana shu o'lka nomidan kelgan. Shu davrning oxirlarida o'tgan ba'zi yozuvchilar, masalan, Ahmad Yuhnaki bu tilni Qashqar tili deb atagan. Shunga 11-12 asrda Haqoniya tili degan atalg'u bilan Qashqar tili degan atalg'u bir ma'noda ishlatilgan. Haqoniya tili turkiy tillar, shu jumladan Uyg'ur tili taraqqiyot tarixida qanday o'rin tutadi? Bu masalaga javob berish uchun turkiy tillar taraqqiyotiga umumiy nazar solib chiqishga to'g'ri keladi. Turkiy tillarning taraqqiyot tarixiga nazar solsak, bunday umumiy manzara ko'z oldimizda gavdalanadi. 1. Altay tili davri. 2. Hun davri. 3. Qadimki turkiy tillar davri. 4. O'rta asr turkiy tillari davri. 5. Yaqinqi zamon turkiy tillari shakllangan davr. 6. Hozirgi zamon turkiy tillari shakllangan davr, ya'ni 19-20 asrlar. Bu davrda hozirgi zamondagi turkiy tillar rasmiy shakllandi. Tarixiy taraqqiyot nuqtasidan qaraganda Turkut, ya'ni Urxun Yensay tili, qadimgi Uyg'ur tili va Haqoniya tili qadimki turkiy tillarga mansub bo'lib, ular shu davrdagi o'rtaq yozma adabiy tilning bir-biridan nihoyatda oz farqlanadigan 3 taraqqiyot bosqichidan iborat. Klassifikatsiya nuqtasidan olganda, hozir ko'pchilik turkologlar bu davrdagi adabiy tilni turkiy tillarning sharqiy guruhiga kirgizadi. Asrda barliq turkiy tillarga o'rtaq bo'lgan adabiy til Haqoniya tili deb atalgan. Bu til 10-asrdan ilgariki qadimgi Uyg'ur tili an'anasini saqlagan holda islom muhitida shakllangan adabiy tildir.